Yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana kelir obunachilar. Bugungi videoda biz boy va kambag'al videosini olamiz. Bu yonimda esa Bob. Salom do'stlar. Sizlar bilan Bob. Bo'lmasam biz videoni boshladik. Let's go do'stlar. Ertalab ham tushdi do'stlar. Boyatadan ish so'rab ko'ra qornim ham juda ham yomon ochib ketdi. Uzr kechirasiz, tualetga o'tib chiqay. Mana do'stlar, hojatimni ham chiqarib oldim. Endi boyatadan ish so'rab ko'ramiz. Boyata juda ham boy bo'lsa kerak, chunki uyini qarang, izmirud, pasi olmos do'stlar. Boyata. Ha, nega? Ish bering boyata, qornim juda ham yomon ochib ketdi. Mayli, desa turib kel, qo'llanmayapsan. Xo'p, rahmat boyata. Faqat ovqat berasiz. Ha. Xo'p, rahmat. Do'stlar, boyatani qayerga yana boyatani oldiga boramiz. Xo'p do'stlar, juda ham qiziq bo'lasizlar. Esa videoga like bosib qo'yinglar, obuna bo'lishni ham unutmanglar, chunki biz oyda oxirigacha 2 ta bo'lishimiz kerak. Xo'p, uyimda hech narsam yo'q do'stlar, hattoki mana bu yerda sandiq qo'yganman, lekin boyata bilmaydi buni do'stlar. Biz uni uydan narsalar o'g'irlaymiz va masjidga bekitamizda oxiri uni o'ldirib yuboramiz do'stlar. Hozir endi borib, uyga borib, polni artib kelay. Xo'p. Ketdik do'stlar, hozir uy taqlatib polni artamiz, u chekkada o'tirib tursa ham mayli do'stlar. Boyata. Ha. Boyata pollarni artgan keldim. Mayli, art. Mengacha mashinamni ichida turibman. Mayli, rahmat. Xo'p do'stlar, tez yerini artib olamiz. Polni artamiz juda ham. Voy do'stlar, sandiqlarni tekshirib ko'ramiz, sandiqlarni. Hech narsasi yo'q. Sandiq. Voy do'stlar, almoslarni qaranglar. Almoslarni. Mana bu izmirudlarni olamiz do'stlar, qo'limizda ko'rsatmaslik bitta izmirud olamiz. Bilmaydi, hozircha o'zimcha artib turamiz. Voy yo'q do'stlar. Kechigaroqchi bo'lyapti. Boyata artib oldim. Do'stlar, boyatani azoblab o'ldirishdi. Oh my god do'stlar. Do'stlar, slayimlar hozir boyatamizni o'ldirdilar. Hozir boyata g'alaysiz. Yaxshi. Slayimlar o'ldirib yubordi. Slayimlar meni o'ldirdi. Bo'lmasa hozir pollarni artib turaman, chiqib turing tashqariga. Do'stlar, pollarni artdik. Hozir nima qilamiz do'stlar? Hozir bu yerdan pullarni o'g'irlashimiz kerak, hozir pullarni. O'zi yo'q bo'lib qoldi, haligini bitta pul olganman, uncha yo'q pullarni ishlatadi shekilli boyata. Hozir bu yerdan esa artib olamiz do'stlar. Bo'ldi, artib oldik. Endi do'stlar, hozir bilintirmay aytamiz. Boyata, pollarni artib bo'ldim. Ha, bir ko'raychi, ani. Qalar artibsan sen? Boyata axir men artdim-ku. Mayli. Mana. Boyata urmang bo'ldi. Ma. Bering nonni. Bitta non bo'lsa ham. Rahmat boyata. Boyata nonni oldingiz-ku. Boyata bering nonni, bu yoq orqangizdaman. Hop do'stlar, boyata bizga non berdi. Rahmat boyatalik. Bu ham senga. Do'stlar, hozir boyatani nastrinasi yo'q shekilli. Hozir buncha turib uyga o'tamiz, ya'ni ish so'rab. Xo'p do'stlar, eshikni ochib kirib olamiz. Do'stlar, endi pullarimizni shotga bekitamiz. Mana bu yerda boyatani. Endi mashinadan pullarni o'g'irlayapti. Boyatani shu yerga oldiga qilib qo'yamiz deb, bu yerda boyata so'rasa tualet deymiz. Xo'p, endi mencha mizg'ib olaman do'stlar. Uzr. Do'stlar, turib ham oldim. Endi boyatani oldiga borib yana ish so'raymiz do'stlar. Juda ham qiziq bo'ladi. Sizlar videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hozir boyatani Nexia 2sini ko'rib olaylik. Do'stlar, Nexia'ni qaranglar. Kapotda, vuy dalin, mashinani qaranglar. Lekin bizda kaliti yo'q. Boyata.
Boyata sizdan ish so'rab kelgandim. Bu seni kutib turgandim. Menga kattaroq basseyn qurib berasan. Xo'p, pulni berasizmi? Ha. Dishda turib beraman. Xo'p, boyata hozir uyga borib kelaman. Do'stlar, boyata bizga favora qurdirmoqchi. Biz esa pullarni o'zimizga shilamiz. Do'stlar, pullarni olib oddiy prostoy bloklardan qurib beraman. Do'stlar, ideyani qaranglar. Pulimiz ham bo'ladi. Ham boyatani tunaymiz. Bo'lmasam chicha turib mizg'ib olgandan keyin chunki boyata juda ham ziqna do'stlar. Bilasizlar, boylar ziqna bo'ladi. Chicha uxlab olib o'zim o'taman. Do'stlar, mizg'im ham oldim, endi boyatani oldiga borib aytgan ishini bajarib kelamiz. Xo'p. Boyatani oldiga boramiz-da, pulni olishimiz kerak axir do'stlar, to'g'rimi? Sizlar esa videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, chunki bu videoni 300 mingtadan video qilamiz. Davay. Nega ochding? Xo'p, boyata blokka pul berasizmi? Mana senga izmirut. Meni tez. Mana kalit, mana benzin ham. Rahmat. Bir stak izminut yetadimi? Yana tashlab bering, bir stak yetmaydi-ku. Yo'q, ishni bitirganingdan keyin olasan qolganingni. Xo'p, bo'ladi, bir stakka do'st. Men ham boraman. Yo'q, qo'ya qoling boyata. Hop, bo'ldi. Vale. Bo'pti do'stlar, hozir biz esa bo'llab boyata ketdi, endi kalit olib borib mashinada aylanib kelamiz do'stlar. Shaharga boramiz, mashinani ochdik. Endi benzin qo'yamiz. O'tiramiz do'stlar. Bo'ldi, eshikni yopamiz. Kalitni olamizda. Shaharga borib bulutni olib kelamiz. Bo'lmasam ketdi do'stlar. Do'stlar, qaranglar, men hozir boyata tez eshikni ochib oling, boyata. Voy, meni jile uryapti do'stlar, jile uryapti. Boyata ichkariga kirib olay. Jile yoping. Do'stlar, boyata hozir boyata men sizga kalitingizni tashlab beray. Xo'p, mana benziningiz. Bo'pti, boyata turib kelaman. Ha, bo'pti. Boyata iltimos, ovqat bering. Qachon bitsang keyin. Boyata, nimaga jim bo'lib qoldingiz? Boyata, nimaga jim bo'lib qoldingiz? Boyata uravermang-da. So'z tez uyimizga chop borishimiz kerak, chunki jile yuribdi atrofda. Bilasizlar uni siqitligini. O, uzoqroqqa ketib qolgan ekan. Tez uyimizga borib olamiz va ovqatlanib olamiz. Uyga borib yana jichim mizg'ib olmasam, bu mashinasi g'alati ekan boyataning. Hozircha uyga kirib yotib olaman. Hop, bismillah. Do'stlar, sifatsiz blok olib kelganini bilib qolmasa bo'ldi. Chunki biz bloklarni tekinga yerdan qazib olganmiz. Xo'p, tez qo'yamiz. Bu boyata kelib qolmasdan oldin. Boyata kelib qolmasa bo'ldi do'stlar. Uzr boyata. Bu tualet, boyata tualet tushmay bu yer sassiq. Voy, sassiq ekan. Men yetdim, yomg'ir yog'yapti. Bo'pti boyata. Do'stlar. Hop. Ertaga basseynni qurib bitkizaman, chunki bu yer ko'ryapsizlar yomg'ir yog'ayotganini. Ertaga bitkizib olaman. Endi yana mizg'ib olaman. Uxlorib zerikmadim, chunki boyataning gapidan ko'ra uxlaganim yaxshiroq. Hop, bismillah, yana uxlaymiz. Mana do'stlar, yomg'ir ham tindi. Hozir endi boyatani basseynini quramiz. Bo'lmasam ketdik do'stlar. Hop, hozir birinchi bo'lib atkos olishimiz kerak mana. Oddiy blok pastini marmar qilamiz. Ketdi. Birinchi qo'limizda ham qazaveramiz, lekin boyata lapatga bermayaptilar. Boyata lapatingiz bormi?
Yo'q senga patki. Qo'lingda qazi. Do'stlar, boyata juda ham injiq qo'limizda qaziymiz majbur. Katta bo'lsinmi, kichikmi? Katta. Xo'p, boyata hozir kattagina qilib qurib beraman, faqat pulni shunga yarasha berasiz. Xo'p, do'stlar, mana bu yerdan 6 blok olsak, boyataga yetadi, chunki bitta o'zi cho'miladi. Men ham cho'milay desam, menga ruxsat yo'q, bilasizlar. Qachon ko'rgansiz boy bilan kambag'al bitta hovuzda cho'milayotganini? Xo'p, do'stlar, hozir bu yerdan to'g'ratib olsak, pastini marmar tosh qilib olamiz. Ya'ni pastlashib beramiz. Bu jile esa asabga o'ynayapti. Boyataga shunchalik bassam yetadi do'stlar, chunki u cho'milmaydi uncha, bilyapsiz tannozligini. Hop, bu yerdan hozir bloklarni olamiz. Hop, bu yergacha boramiz. Hop, mana bu yergacha qilsak bo'ldi do'stlar. Boyata gaplarini eshitmayapti do'stlar. Biror kun o'tirib uni o'ldiraman. Ishoninglar, uni boyliklarini olib, bu yerdan Nexia'sini o'g'irlab qochib ketamiz do'stlar. Sizlar esa videoga like bosib, bu birinchi qismning videosini prosmotrini bangillatib tashinglar. Iltimos sizlardan do'stlar. Bo'lmasam boshlaymiz hozir. Aynan aytgancha shu Bobning kanaliga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Ya'ni Bob kattada Bob o'z desangiz chiqadi do'stlar. Obuna bo'lib qo'ysalaringiz juda ham xursand bo'lardim, chunki u tezda 10 ta bo'lish kerak, chunki u yangi YouTuber do'stlar. Bo'lmasam do'stlar, ikkinchi qismda bu videoni olamiz. Bo'lmasam hozir do'stlar, video tugadi. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyingi qism bomba bo'ladi. Like va kommentariyaga yozib qo'yishni aytmoqchi edim. Bob juda ham uyatchan, chunki u endi YouTube'ga kirib keldi do'stlar. Bob ham juda ham qiziquvchan, yaxshi o'ynayapti. Sizlar esa uni o'yinini kommentariyada yozib qoldiring, qanaqa o'ynaganini. Hozir ikkinchi qism chiqishi uchun prosmotr bilan like-ni banglatamiz, boy va kambag'al. Do'stlar, bu juda ham qiziq bo'ladi. Keyingi qismida albatta uchinchi qismda boyni albatta o'ldiraman. Ha. Bo'lmasa hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan yana killer bo'ldi.